Men Sardoba tuman Yurtdosh mahallasi orasi ko'cha 7-uyda turaman. Mana shu Sardoba 1-may fojiasidan keyin bizga ajratilgan o'sha siz va'da qilgan 40 millionni ololmay, 1.5 oydan beri 2 nafar farzandim bilan sarson sargardonman. Borishga joyim yo'q. Uchastkam o'sha hovlida turardik, hovlida suv yuvib ketdi. Necha millionlik narsalarimizni yo'qotdik. Bitta texnika, mollarimiz, hamma narsamizni yo'qotdik. Lekin men shu viloyat hokimiyatiga 4 marta keldim. Tuman hokimiyatiga 1.5 oy qatnadim, lekin men natija yo'q, pul yo'q deyishdi, insofsiz deyishdi. Qachongacha davom etadi mana ertalabdan beri shu yerda 2 nafar farzandim bilan o'tiribman. Pul yo'q, pul tugadi deyishdi, mayli. O'sha beradigan 40 million puli kerakmas. Uyimizni joyiga qo'yib berishsin, uyimizni. Devorlar necha millionlik mana. Mehnat qilib, men xotin ishlab mehnat qilgan barcha narsamizdan ajraldik. Nohotki bulardan insof vijdon bo'lmasa. Pulimizni so'rab kelsak, yo'q deyishdi, pul yo'q, pul tugadi deyishdi. Sarson sargardonlikdan Alloh o'zi saqlasin barchani. Sizdan yordam bering.